hammaga assalomu alaykum bugun yunitex school tashabbusi bilan java dasturlash tili bo'yicha video darsliklarimizni boshlaymiz bugungi bo'ladigan video darsligimizda javaga kerakli bo'ladigan texnologiyalarni ustanovka qilish bo'yicha va java java dasturlash tiliga kirish qismidan iborat bo'ladi uni tarixiga to'xtalib o'tirmaymiz lekin qisqacha bilib ketamiz nimaga aynan biza javani o'rganishimiz kerak java eng yaxshi dasturlash tillaridan biri hisoblanadi ya'ni u bilan korporativ darajadagi mahsulotlarni yaratishimiz mumkin ya'ni java dasturlash orqali veb saytlarni destop applicationlarni yoki mobil ilovalarni ishlab chiqishimiz mumkin java OP a, ya'ni object obyektga yo'naltirilgan dasturlash tili hisoblanadi kim agar C++ dan xabari bo'lsa OP nimaligini yaxshi biladi lekin C++ dan bitta farqi borki C++ semi OP a, ya'ni to'liqligi to'liq bo'lmagan OP hisoblanadi java bo'lsa to'liqligicha obyektga yo'naltirilgan dasturlash tili ya'ni bu degani biz Java da faqatgina klasslardan foydalanib ishlab bajaramiz buni darslarimiz mobaynida ko'rib chiqamiz ya'ni opi nimaga nima deyilganini ko'rib o'tamiz java to'liqligicha ga asoslangan ya'ni java virtual machine, a, platform, virtual mashin java qaysi platformada bo'lishidan qat'iy nazar o'sha platformaga moslab kodlarni moslab beradi ya'ni bu degani biza yozayotgan java kodimizni mashina tiliga o'tkazib beradi nega aynan javani tanlashimiz kerak degan savolni hozir ko'rib o'tamiz vora write once and run anywhere ya'ni java dasturlash tili platforma tanlamaydi xoh u windows bo'lsin Linux bo'lsin mac bo'lsin java o'sha operatsion sistemada bemalol ishlab oladi. keta oladi java dasturlash tili orqali biz veb saytni backend tarafini backend tarafini yaratishimiz mumkin ya'ni server qismiga uh, asoslangan ya'ni uni har xil frameworklari bor masalan gsp spring va boshqa boshqa buni asta sekin bilib ko'rib o'tamiz va uh, yana java orqali uh, desktop приложения yozishimiz mumkin yoki uh, mobil ilovalar ya'ni android tizimida uh, dasturlar yaratishimiz mumkin uh, nega aynan java degani ikkinchi qismida xavfsizlik ya'ni javada uh, xavfsizlik nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak bu xavfsizroq dasturlash tili hisoblanadi ya'ni har jihatdan har jihatdan kerak emas bo'lgan kodlarni u ishlatmaydi xotirani xavfsiz boshqarishimiz osonroq ya'ni aytaylik bizada hozircha kichkina programma yozayotganimizda bilinmaydi lekin ertaga kattaroq programma yozadigan bo'lsak va bu narsa bu qurilmani qotirib qo'yishi mumkin yoki ishlashini ishlashiga ta'sir qilishi mumkin yana yana shu jihatdan biza xotirani e'tiborga olib ketishimiz kerak ya'ni java orqali biza xotirani boshqarishimiz osonroq tarmoq uchun dasturlar yozishimiz mumkin ya'ni buni sekin asta ko'rib boramiz endi tarmoq uchun aynan nimalar nimalar kiradi java dasturlash multi malradi bemalol ishlashimiz mumkin ya'ni mal ruschasiga aytadigan bo'lsak patoklar bilan ishlashimiz oson ya'ni bu patok deganda qisqacha misol keltirishimiz mumkin java dasturlashda masalan aytaylik ikkita uchta vazifani bir vaqtni o'zida bajarmoqchi bo'lsa mana mana shu vaqtda bu sweding deyiladi ya'ni patoklar bilan ishlash javada mana shu orqali mana shu texnologiyada bizaga katta yordam beradi ana endi javani boshlashimiz uchun kerakli bo'ladigan programmalarni ustановка qilib olamiz Biz ishlatamiz işte IntelliJ id ya'ni javani kodini yozishimiz uchun IntelliJ id degan programma bizga kerak bo'ladi javani kodini yani yana yozishimiz mumkin NetBeans degan programmada va Eclipse degan programmada yozishimiz mumkin lekin men IntelliJ intilege ni afzanroq ko'raman chunki masalan Uh, kimdir ertaga javani o'rganib androidga o'tadigan bo'lsa ya'ni android studioda ishlaydigan bo'lsa uh, buni intilish id bilan android studioni ishlab chiqqan kompaniya jet brains kompaniyasi hisoblanadi ya'ni intilish idda nima imkoniyatlar bo'lsa android studioda ham xuddi shunaqa imkoniyatlar mavjud ya'ni bundan uh, android studioga o'tadigan bo'lsak bizaga qiyinchilik tug'dirmaydi hop bu yerda ko'rib turibmiz intelee idi ikkita ko'rinishi bor Ultimate va community xo'sh bulardan nima farqi bor deydigan bo'lsak bitta farqi Ultimate uchun litsenziyasi uchun pul to'lashimiz kerak ya'ni free trial trialdeyapti bu qanchadir vaqtga bizga tekinga beradi a com, community bo'lsa open source ya'ni bu tekin xohlaganimizcha ishlatishimiz mumkin yana bitta farqi litsenziyali intellij intelege da qo'shimcha narsalar olishimiz mumkin yana mana bu yerdan ko'rib turibmiz spring masalan profile tools da ya'ni to user profile uchun kerak bo'ladigan narsalar ko'rsatilishimiz mumkin ultimate metda spring frameworklari java i kabi narsalarni ishlatishimiz mumkin svogerlar javascript va shunga o'xshash narsalarni ishlatishimiz ham mumkin biza hozircha java se ni ishlatamiz java i emas ya'ni javani o'zi ya'ni bizaga hozircha hozirgi maqsadimiz uchun shu tekin qismi ham ya'ni community ham bizaga yetadi hop downloadni bosamiz va u download bo'lishni boshlaydi man downloadni bosmadim chunki ujе manda tayyor shunchaki downloadni bosinglar va skachat qilinglar buni установка qilishni hozir ko'rib chiqamiz jdky download qilamiz ya'ni google shunchaki jidky download yoki jdk skachatь desanglar Oracle sayti kelib chiqadi ya'ni jdkay bu yerda har xil Java ni ishlatishimiz mumkin bo'lgan kompayellar kutubxonalar hammasi da jamlangan hop kiramiz undan eng oxirgi versiyani tanlab olamiz Menda java java jdk o'n uchinchi versiyasi bu yerda hozir ko'ramiz, har xil operatsion sistemaga tushadigan a manda windows 64 kimga qanaqa qulay kimda qanaqa sistemalariga qarab o'shani skachat qilasizlar x fayl skachat qilamiz zip fayl emas chunki x faylda har xil x faylda nima ustanovka qilish kerak bo'lsa hammasi уstanovкаa qilib beradi zip fayldi masalan environment variable degan narsa bor hozir ko'rib o'tamiz o'sha narsani x fayl tezda qilib berishi kerak zip faylda esa biza o'zimiz qilishimizga to'g'ri keladi tak buni ham download qildik man download qilmayman chunki manda uже tayyor turibdi hozir qanaqa qilib uni становк qilishimizni ko'rib o'tamiz так environment variable dedik a, environment variable nima deganda ko'rishimiz mumkin biza hozir jdkyni sкачhat qilib bo'ldik jdkni ustanovka qildik va biza hozir environment variablesni qo'ymoqchimiz u uh, file. uh, jdk qayerda turibdi c fayl program fiylesda java jdk kimda qanaqa versiyaligiga qarab o'zgarishi mumkin jdk o'n uch manda bin faylga kiramiz va mana shu ssilkani olamiz tak uh, properties hozir javani environments variablesni qo'yamiz environment variables vamana bu yerda system verables degan joyida java homeni ya'ni gdk qayerda joylashganini ko'rsatib o'tishimiz kerak aytaylik bu narsa hozircha yo'q newni bosdik kimda agar yo'q bo'ladigan bo'lsa xuddi shu ishni qiladi agar bor bo'ladigan bo'lsa uni делат qilib o'tirishinglar shart emas java home va velusiga hozir olgan ssilkamiz okay okayni bosamiz va u javahomni biz ustanovka qildik ana endi intere i qilib bo'lingan bo'lsa uni ustanovka qilishni ko'rib chiqamiz Tak, скачat uh, qilish установка qilishni boshladik mana hozir uh, qatga уstanoвkа qilishni so'rayapti bizadan uh, Men cd diskka ko'rsatib o'tyapman 1 uh, gigabayt joyni olar kan Так, next createga oltmish to'rt bitta suka qo'veramiz mana bu yerda et launer qo'yibdi ya'ni a, id uchun hozir gdknivvea qo'ygandik ya'ni javahoni qo'ydik id uchun ham o'sha narsani qo'yishimiz kerak a bu yerda ужe o'zi qo'yib ketadi так biza asosan javada ishlaymiz qolgan narsalar kerak emas javani klick qilib qo'yinglar nextman установка qilish boshlandi va mana intellij aid ustanovka bo'lgandan keyin bizadan kompyuterni restart qilishni so'rayapti kompyuterimizni bitta restart qimiz undan keyin uni nastroykalarini to'g'ilaymiz restart berganimizdan keyin intellij aid ikonkasi рабочий stolda paydo bo'ldi agar kimda kim shu opsiyani tanlagan bo'lsa hop intilge idga kirib ko'ramiz Uh, bundan oldin sizlardan so'rash mumkin uh, temani ya'ni yoki liyhtni kimga qanaqa tema yoki ya'ni yorqinroq yoki qorong'iroq uh, tema kerak bo'lsa o'shani tanlashinglar mumkin manda h uh, tayyor shuning uchun bu shun, narsani mandan so'rab o'tirmadi hop bosamiz create new projects mana bu yerdan уже kimda agar qo'yilmagan bo'lsa project, uh, wujud, uh, qoyilma bosa, project SDK ni qo'yamiz ya'ni project sdk boya biza qo'ygan jdk uh, hisoblanadi ya'ni mana ko'rishimiz mumkin mana boyagi biza установка qilgan jdk ya'ni o'n uchu nol bir man uchun versiya okey так bularni tanlamaymiz shunchaki o'zimizni doimiy jamanan boshlaymiz templaytla shart emas так birinchi hello word elo world deb bizna birinchi proyektimizni nomini tanladim так bu yerda ko'rishimiz mumkin har xil tiplar ya'ni inteji o'zi tomonidan qanaqa narsalar ishlatsak bo'ladi bu narsa bilan ho'p programma bilan tanishadigan bo'lsak bu yerda fayl menyubilan tanishadigan bo'lsak faylda masalan yangi proyekt ochishimiz mumkin yoki bizda уже proyekt bo'lsa undan olishimiz mumkin ya'ni oxirgi marta open recent oxirgi uh, marta ochilgan proyektlarni ko'rsatadi va boshqa boshqa narsalar uh, bu yerda ko'rishimiz mumkin masalan tema o'zgartirmoqchi bo'lsak temani o'zgartiramiz proyekt uh, projekt structureda masalan gidlar kerak bo'lsa gidlarni uh, ishlatishimiz mumkin masalan vsc manavasa, version control hisoblanadi yani keyingi darslarimizda ko'rib o'tsak bo'ladi gitlar bilan qanaqa qilib ishlatsak bo'ladi hop mana hozir bizada hellow worlt degan proyekt уже tayyor bo'ldi vaa bu paytda boshirilgan payt internet yoqib tursin chunki скачать qilib skaчать qilish kerak bo'lgan narsalarni skachat qilib oladi ho'p bizani proyektimiz nomi hello World deb nomlandi va mana uni ichida source file, ya'ni sourcs papkasini ichida biza fayllar ochamiz va java javani kodlashtirishda shu yerdan boshlaymiz external libraries bu biza ishlatishimiz mumkin bo'lgan qo'shimcha librariyalar shu yerda joylashgan masalan hozir olgan gdkz qanaqa librarylar bor yani shu narsani ko'rib o'tishimiz mumkin ho'p bugunchalik shu undan keyingi video darsligimizda javada birinchi yozadigan hello world degan Uh, programmani yozib o'tamiz bizadan uzoqlashmang